Hisob kitoblarga qaraganda ayni paytda dünyanın 100'ga yakın mamlakatlarda vatandaşlarımız istiqomat qiladi. Albatta bu salmoqli ko'rsatkich, aziz yurtdoshlar. Ular orası xorijning yetakchi ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlar, ilm-fan bilan shug'ullanayotgan olimlar, qolaversa o'z sohasida muvaffaqiyatga erishgan ishbilarmonlar, jamoat tashkilotlari vakillari yoki musofirchilikda ro'zg'orini butlayotgan insonlarni ham uchratish mumkin. Prezidentimizning 11 avgustdagi qarori bilan vatandoshlar jamoat fondi tashkil etildi. Hozirgi sharhimiz chet elda yashayotgan vatandoshlar bilan hamkorlikni yanada mustahkamlashda o'ziga xos ko'prik vazifasini o'taydigan vatandoshlar jamoat fondi haqida. Aytishimiz mumkinki, O'zbekiston bag'ri keng, insonparvarlik yuksak qadrlanadigan diyor. Bunga prezidentimizning 11 avgustdagi vatandoshlar jamoat fondini tashkil etish to'g'risidagi qarori yaqqol misol bo'la oladi. Ushbu tarixiy hujjat 35 millionga yaqin xalqimiz va ayniqsa dunyoning 100ga yaqin mamlakatida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz uchun cheksiz quvonch manbayi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Eng asosiysi xorijdagi vatandoshlarimizni va ular tomonidan tashkil etilgan 170 dan ortiq madaniy markazlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun muhim huquqiy asos bo'ladi. Ushbu yangi tashabbus yer yuzida qaysi nuqtasida yashamasin xorijdagi har bir vatandoshimiz davlat va jamiyat e'tiborida ekanligini ko'rsatadi. Aslida mamlakatimizda xorijdagi vatandoshlarni qo'llab-quvvatlash harakatlari bugun boshlangani yo'q. Prezidentimiz rasmiy yoki davlat tashrifi bilan qaysi davlatga bormasin, albatta chet eldagi vatandoshlar bilan uchrashib, ular bilan dildan suhbatlashadi. Har birining orzu niyatlari, rejalari bilan qiziqib, dardu quvonchlariga sherik bo'ladi. Qolaversa, davlatimiz rahbarining 2018 yil 25 oktyabrdagi qarori bilan xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar bilan hamkorlik sohasida O'zbekiston Respublikasi davlat siyosati konsepsiyasi tasdiqlandi. Vatandosh jamoat fondining tashkil etilishi esa bu borada yana bir tarixiy qadam bo'ldi. Prezidentimizning vatandoshlar jamoat fondini tuzish tashabbusi 2020 yil 29 dekabrda Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida ham o'z ifodasini topdi. So'ng ushbu taklif yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturidan o'rin oldi. Bugun esa huquqiy hujjat sifatida hayotga joriy etilmoqda. E'tiborlisi, mazkur qaror xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizni tarixiy vatani atrofida yanada jipslashtirishdek ezgu maqsadga xizmat qiladi. Ularning qalbi va ongida yurt bilan faxrlanish tuyg'usini yuksaltiradi. Milliy o'zlikni saqlab qolish, turli sohalarda faoliyat yuritayotgan vatandoshlarimizning salohiyatini mamlakatimiz taraqqiyotiga samarali yo'naltirish uchun muhim omil bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, mazkur fondga asos solinishi dunyoning turli davlatlarida yashayotgan millionlab vatandoshlarimizning ko'nglidagi gap bo'ldi. Biz Tailanddagi o'zbekistonliklar prezident qarori bilan vatandoshlar fondi tashkil etilganini katta qiziqish bilan qarshiladik. Mazkur fond chet eldagi vatandoshlarimizni tarixiy vatani bo'lmish yagona O'zbekiston atrofida birlashtira olishiga ishonamiz. So'nggi yillarda xorijdagi vatandoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha prezidentimiz boshchiligida ilgari hatto tasavvur ham qilib bo'lmaydigan islohotlar o'tkazilmoqda. Vatandoshlar bilan bevosita davlat rahbarining o'zi muloqot qilishi, doimo ularga yordam berishga tayyorligini ta'kidlashi amaliy jihatdan ham o'z isbotini topmoqda. Va buni biz kundalik hayotimizda ham his qilib kelyapmiz. Bu esa albatta bizdan ham xorijdan turib yurtimiz taraqqiyotiga o'z hissamizni qo'shishga yanada rag'bat bilan undamoqda. Ikkita narsadan dalolat beradi. Birinchisi, bu davlatimizni chet elda yurgan shu fuqaro va vatandoshlariga e'tibori. Ikkinchisi, shu vatandosh platformasi orqali muloqot, tajriba almashish va hamkorlik bu respublikamizda kelajakni o'ylab har bir sohada olib borilayotgan islohotlar endi faqat ilgarilash va orqaga yo'l yo'qligi haqida dalolatdir. Men o'zim ilm-fan sohasi yo'nalishida faoliyat olib borayotganim tufayli respublikamizda shu oxirgi yillarda ilm-fanga qilinayotgan e'tiborni juda qattiq quvonch bilan kuzatib boraman. Ilm-fanni rag'batlantirish, o'g'illaydigan infrastruktura va kadrlar tayyorlash tizimini yaratish juda oson ish emas. Bu bugungi kunda har bitta rivojlangan davlatga qaramaylik, ular har shu davlatlarni lokomotivi bu ilm-fan va texnika sohalarida erishgan yutuqlaridir. Men ham o'z tajribamdan kelib chiqqan holda respublikamizni kelajakda ilm-fan sohasiga va yosh olimlarimizni tarbiyalashda o'z hissamni qo'shishga har doim tayyorman. Shuni xudo xolisa qilaman. Assalomu alaykum. Men Karimova Shoira, Hindistonning Delhi universitetini 2012 yili tamomlab va shu yerda oila qurib, hozirda Max klinikasida o'z ish faoliyatimni yuritib kelmoqdaman. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonlaridan vatandoshlar
jamoa fondi tashkil etilganidan juda ham xursand bo'ldim va yana ham yolg'iz emasligimizga, yurtimiz bizni uzoqda bo'lsak ham qo'llab-quvvatlashiga yana ham ishonch hosil qildim. Bu fondning asosiy maqsadlaridan biri bizga o'xshagan fuqarolarni huquqlarini himoya qilishga, chet elga kelib juda og'ir vaziyatda vatandoshlarimizga moddiy, ijtimoiy tomonlama yordam berishga, o'qishga kelgan talabalarimizni ahil bo'lishiga va chet el fuqarolariga O'zbekistonning urf-odatlarini, O'zbekistonning madaniyatini, kerak bo'lsa o'zbek tilini o'rgatish uchun juda katta imkoniyat deb o'ylayman va kelajakda shu fond bilan hamkorlik qilib o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Xorijda yashayotgan vatandoshlarimizni himoya qilish bo'yicha yangi qaror qabul qilingan xushxabarni eshitib boshimiz osmonga yetdi. Bugungi kunda O'zbekistonni so'ng 5 yilda olib borayotgan reformalariga qaraganimizda faqatgina O'zbekistonda emas, chet davlatlarda ham juda katta ishlar olib borilayotganini ko'rib turibmiz. Xorijda yashayotgan vatandoshlar sifatida biz buni har doim his qilib kelyapmiz. Ishonamizki, bundan keyingi ishlarimizda ham juda katta va salmoqli ishlarni qilishga erishamiz. Biz ham bu jamg'armaga o'z hissamizni qo'shishga kerakli bo'lgan mehnatni qilib, bu jamg'armaning rivojlanishiga eng katta yordamni qilishga tayyor ekanligimizni bildiramiz. Vatandoshlar jamoat fondi tashkil etilishi bejiz katta voqelik sifatida e'tirof etilayotgani yo'q. Dunyoning ko'plab nuqtalarida o'zbek millatiga mansub vatandoshlarimiz diasporasi shakllanayotgani allaqachon real voqelikka aylangan. Shuning o'zi ham fond oldida bir-biridan dolzarb va o'ta ahamiyatli vazifalar turganligini ko'rsatadi. Ayni mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga mehmon taklif etganmiz. Mehmonimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati yozuvchi Xurshid Do'stmuhammad bo'ladilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Prezidentimizning vatandoshlar jamoat fondini tashkil etish to'g'risidagi qarori nafaqat o'zbek millatiga mansub xorijdagi vatandoshlarimiz, balki butun dunyo jamoatchiligida katta taassurot uyg'otdi. Xo'sh, sizningcha bu qarorning tarixiyligi, zarurati va ahamiyati nimada? Prezidentimizning imzolari bilan e'lon qilingan vatandoshlar jamoat fondini tashkil etilishi bir so'z bilan aytganda nihoyatda ahamiyat ketdi. Hozir dunyo bo'yicha aholini davlatdan davlatga, mamlakatdan mamlakatga ko'chib yurishi tezlashib ketdi. Bu tabiiy jarayon bo'lib qoldi. Jumladan o'zbekistonliklar ham, bizning vatandoshlarimiz ham turli sabablar bilan dunyoni istalgan mintaqasiga ko'chib borib, o'qib, yashab, ishlab yurishibdi. Aholi jaydari til bilan aytganda sochilib yashayapti. Lekin mazkur fondni tub mohiyatidagi maqsad, niyat va o'zimizni milliy qadriyatimizdan kelib chiqqan deb hisoblayman. Qaysi ma'noda? Bizning xalqimiz nihoyatda mehr-oqibatli xalq, ayni vaqtda vatanparvar xalq. Men juda ko'p xorij yillarida bo'lganman, juda ko'p ko'rganman. Lekin shu xorijda yurgan vatandoshlarimizni birlashtirib turuvchi tuyg'u nimadi? Vatanga muhabbat. Bu Avstraliyada bo'ladimi, Braziliyada bo'ladimi, Yaponiyada yoki Xitoyda bo'ladimi? Farqi yo'q. Xalqimizga xos bo'lgan mehr-oqibat, vatanga muhabbat tuyg'usi va sof o'zbekona sog'inch tuyg'usi birlashtirib turadi. Ana shu ulug' maqsaddan kelib chiqib tashkil etilgan bu jamoatchilik fondi vatandoshlar deb ataldi. Xurshiddagi qaror bilan vatandoshlar jamoat fondining vasiylik kengashi ham tuzildi. Siz ham ushbu kengashga a'zosiz. Endi ayting-chi, ushbu kengashning vazifalari nimalardan iborat? Qarorda ilovasida aytildi, vasiylik kengashi hozircha 17 nafardan iborat vakillar bor. Albatta, oldimizga qo'yilgan vazifalar juda ko'p. Hozir dastlabki tashkiliy ishlar boshlanyapti. Albatta, rejalar qilinishi kerak. Birinchi navbatda 2021 yil oxirigacha qilinadigan ishlar rejalashtirilib, ish boshlanishi kerak. Vatandoshlar jamoat fondining asosiy faoliyat yo'nalishlari nimalardan iborat bo'ladi va ular qaysi yo'nalishlarda xorijdagi vatandoshlarimiz bilan aloqada bo'lishadi? Hozirgi hisob-kitoblar bo'yicha 100 dan ortiq chet el davlatlarida 10 milliondan ortiq vatandoshimiz yashab turibdi. Bizani vatandoshimiz, millatdoshimiz. Qayerda yashash har kimning ixtiyori. Tuz nasibasi qayerga sochilgan o'zi biladi. Lekin vatan bitta. O'zbekiston bu.
Özbekistan için yaşayımız. Özbekistan'ın ertengi parlak günü için bir de kış koyar mı kim ben? Ağır gününde yarar mı kim ben? Bırantı sahanı roşanlıkta alıp çıkışken halkımızı bugünkü gününü, ertengi gününü yenge Özbekistan, çineken bana dedi. Yenge Özbekistan kıla alışken kısamı koşar mı kim ben? Diyen vatandaşlarımız var. Alımlar, tıbbiyat kadımları, pedagoglar, icatkarlar, müzikçiler, hakaza. Cüde kop bunu hamasını kamrap alıp bu muydu? Lakin maksat, kayırda yaşayışıdan katlayanlar, vatanga hizmet kısın. Biz birleşeylik diye yapmış. Niyatımız cüde uluğ, insani niyet. Bugünkü Özbekistan için, ertengi Özbekistan için ulaşımızı koşaylık diye yapmış. Haricdeki vatandaşlar bilen alakanın, hemkarlıkını yolga koyuluştan maksatlardan bırakam. Milli özümüzge haslikini tergip etiş. Ta ki haricde yaşatken vatandaşlarımız milli kadretlerimizi unutup yubarmasınlar. Devlet tılını unutup yubarmasınlar. Maneviyatımızı unutup yubarmasınlar. Kalabırsa dini itikadlarımız var. Bana şularını tergip etişki yolga koyuladı. Ve haricde medeni teşkilatlar, türlü cemaat teşkilatları var. Şu cemaat teşkilatları bilen alaka yolga koyuladı. Ve elbette okuş, okutuş vazifeleri yolga koyuladı. Ve bunların hamması kilgüsü de şu vatandaşlar cemaat fondumuzu asasi faaliyet yönelişlerini teşkil etedi. Hurşteki elbette bunca kub vazifelerini bacarış için maliyevi asas ham kerek. Ve bu cihat kandayı hal etiladı. Bir anta işi maddi asası bulmasından durup, gerekli mablağı bulmasından durup, amelge aşırış ne kadar da kıyın. Bunu başlangıç mablağları tayinlendi. Maliye Vazirliği tamamından muassislerimiz vardı. Cemaatçilik fondunun bir kança muassisleri var. Ana şu muassislerden çıkan mablağdan gelip çıkıp işler rejeleştirildi ve bu seferber kılınadı. Bu arada geldi, buladı, tedbirler otkizildi, yoldan teklif kılınadı. Cidekup ve okutuş meseleler koyulgen. Haricde yaşayıp yürgen balalarımızı, ferzantlarımızı halese katteler, yaş kattelerini Özbek dilini okutuşu, devlet dilimizi o bilsin. Tarihimizi bilsin. Edebiyatımızı bilsin. Bugünkü alımlarımızı tanısın, bilsin. Ana şunge seferber etiledi. Derslikler, edebiyatlar, hakaza oku kullanmaları yetkizişke ecretiledi. Ana şu mablağdan. Hurşteki vatandaşlar cemaat fondunun teşkil edilişi yine kende yenge imkaniyetlerini yüzege çıkarattı böyleysiz. Hazır başlangıç baskışı da türüptü. Teşkili işler başlandı. Elbette bu hayat korsatadı. Özgarışlar buladı. Vasili kengeşi azaları yine kopayışı mümkün. Haricden vakiller koşuluşu mümkün. Ve teklif mülahazalar organlar. Kanun dairesi de. Çünkü bu fondumuzu muhim vazifelerden biri haricde yaşayan vatandaşlarımızı hukukunu hem himaye kıladı. Ailesini himaye kıladı. Manevi tamamen himaye kıladı. Bu narsalar yenge yenge vazifelerini gün tertibine koyadı. Vakt saati bilen onlarını hem elbette emeliye aşırıp barıladı. Vatandaşlar cemaat fondunu teşkil edilişi aynıysa vatanımız müstakilliğinin 30 yılı arapasıdır. Bu yanı hem alakıda tekrarlaş uğurluydu bu ilimi. 30 yıllık yübeleydiğimiz. Yani yübeleye münasip soğukadı. Kelgösü de bu cemaat fondu nihayet de kulaçını keng açıp dünyanın kamra valadı. Kaysi memlekette kança vatandaşımız yaşayırken hamas kısapta var. Ana şular bilen alakanı hamkarlıkla yolga koyup maksat bayağı etkenlik birleşiş, birgelikte faaliyet yürütüş. Bitti maksatta. Halkımızı, milletimizi ertengi günüge münasip hissa koşuş. Ana şunge hizmet kıladı. Vatandaşlar cemaat fondu. Globallaşuv davrida davlatlar aro integratsiya mustahkamlanib, dünyaning u yoki bu davlatiga borib ishlash, ta'lim olish ve ilmiy tadqiqotlar o'tkazish tabiiy zarurat hisoblanadi aslida. Shu bois bugun dünyaning yetakchi bank moliya, axborot kommunikatsiya, tibbiyot, innovatsion texnologiyalar, san'atning turli yo'nalishlaridagi kompaniya va tashkilotlarda samarali mehnat qilayotgan vatandoshlarimiz ko'pchilikni tashkil etadi. Bu borada vatandoshlar jamoat fondining tashkil etilishi ayni muddao bo'ldi. Davlatimiz rahbari tomonidan 2017-yilda boshlangan
islohotlarni markaziga inson huquqlarini ta'minlash, manfaatlarni ilgari surish masalasi bir bosh masala sifatida, demak, kun tartibiga qo'yildi. O'tgan davr mobaynida bu borada muhim ijobiy o'zgarishlarga erishildi. Masalan, o'sha xorijda muvaffaqiyatli faoliyat olib borayotgan vatandoshlarimiz yangi O'zbekistonni qurishga ishchil islohotlarga jalb qilina boshlandi. Ilgari o'sha xorijda faoliyat olib borayotgan bir katta professional bo'lsa ham vatandoshimizga bir ishonchsizlik kayfiyati bo'lardi. Mana bugungi kunda ko'ryapmizki, ko'plab o'sha xorijda muvaffaqiyatli faoliyat olib borayotgan vatandoshlarimiz mana shu ijobiy o'zgarishlar jarayoniga o'zlarini hissalarini qo'shishyapti. Bir necha yillar oldin biror bir og'ir sharoitga tushib qolgan migrantimizni huquqini himoya qilish borasida ham, uni qo'llab-quvvatlash borasida ham vakolatxonalarimiz va bir boshqa davlat idoralari bir harakatsizligi sezilardi. Mana bugungi kunda ko'ryapmizki, O'zbekistondan tashqarida faoliyat olib borayotgan barcha migrantlarga huquqiy, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qator dasturlar ham e'lon qilingan. Mana shu ijobiy o'zgarishlarning barchasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning shaxsiy namunalari va e'tiborlari tufayli mana shunday katta bir siyosiy ahamiyat kasb qila boshladi. Vatandoshlar jamoat fondining tashkil qilinishi bu boradagi erishilgan yutuqlarni yanada ishchillashtirish va ushbu faoliyatni tizimli ravishda tashkil qilishga, demak, imkoniyat yaratadi. Mazkur jamoat fondi o'z vaqtida uzoqni ko'zlab tashkil etilgan bo'lib, keng qamrovli yo'nalishlar asosida ish olib boradi. Shu bois fondning asosiy faoliyat yo'nalishlariga birma-bir to'xtalishni lozim topdik. Xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlar bilan hamkorlikni rivojlantirish. Bugungi kunda xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz tomonidan tashkil etilgan 170 dan ortiq madaniy markazlar qatorida jamoat birlashmalari ham ishlab turibdi. Endilikda fondning faoliyat yo'nalishlaridan kelib chiqib, ana shu kabi madaniy markazlarni qo'llab-quvvatlash va o'zaro aloqalarni keng yo'lga qo'yish hamda o'zbek milliy madaniy markazlarini tashkil etishda amaliy yordam beriladi. Bizning asosiy vazifamiz chet elda vatandoshlar tomonlardan birlashtirilgan o'zbek madaniy markazlar 40 taga yaqin birlashmamini amalga o'rnatganmiz. 15 ta bilan memorandumlar tuzilgan, faoliyat yuritish bo'yicha amaliy yordam berish bo'yicha to'liq uchun e'tibor kerak. Bu muhimligini muhtaram prezidentimiz qarorlarida ham, konsepsiyada ham belgilangan. Yaqin vaqtlar ichida qanday bir natijalarni kutyapsiz? Endi eng muhimi tashkil etilgan dunyoda vatandoshlarimiz birlashgan tashkilotlar bo'lgan bo'lsa, hammasini ham aloqa o'rnatamiz. Undan tashqari ko'pchilik vatandoshlardan iltimos tushyapti, yana yengilan tuzish. Masalan, hozir Rossiyaning o'zida 30 tadan ortiq milliy madaniy markazi tashkil etilgan, Kaliningraddan Vladivostokgacha. Boshqa davlatlarda ham tashkil etilyapti. Ularni ham tashkillashtirishga yordam berish va ularni ham aloqa o'rnatib tizimli ravishda ish olib boramiz. Bu bilan biz nimaga erishamiz? O'sha chet mamlakatlarda O'zbek milliy madaniy markazlarini tashkil etganda, o'sha nufuzli tadbirlarda viloyatimizdagi, umuman respublikamizdagi taniqli yozuvchi, ijodkor, shoirlarni borib, u yerda o'zlarini san'atini namoyish etish bir tomondan ko'nglini ko'tarsa, ikkinchi tomondan bizni boy madaniy, ma'rifiy merosimiz, urf-odat, an'analarimizni boshqa mamlakatlarga targ'ib qilishga ham katta e'tibor bo'ladi. Xalqaro huquq normalariga amal qilgan holda xorijdagi vatandoshlarning huquq va erkinliklarini himoya qilishga ko'maklashish. Albatta, keyingi yillarda chet ellarda og'ir ahvolga tushib qolgan ruhiy, psixologik va moliyaviy ko'makka muhtoj yurtdoshlarimizga amaliy yordam berish, ularning muammolarini hal etish bo'yicha ko'plab loyihalar amalga oshirilayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Mazkur fond esa sog'inch va istiroblar bilan yurgan vatandoshlar qalbiga ona yurt taftini, yangi O'zbekiston nafasini olib kiradi. Ularga suyanch va tayanch bo'ladi. Vatandoshlar jamoat fondining tuzilishi natijasida tizimlilik ta'minlanadi. Sababi Vasiylik kengashida hozir o'zini faoliyatini yuritayotgan ham davlat ham nodavlat tashkilotlarining rahbarlari kiritilganliklari va aynan vatandoshlar jamoat fondini maqsadlari, rejalarini endilikda o'sha Vasiylik kengashi belgilab berishi, kim nimaga qanday javob berishi endilikda aniq bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bunda alohida e'tibor berilayotgan vazifalardan biri vatandoshlarimizning haq-huquqlarini chet ellarda ta'minlash. Ular o'qishga ketgan bo'ladimi, ishlashga ketgan bo'ladimi, haq-huquqlarini himoya qilishga vazifa aynan vatandoshlar jamoat fondiga yuklanyapti. Bu jarayonda albatta davlat tashkilotining o'rni juda katta. Shu bois ham mana hukumat
sifatida tuzilgan aynan vatandoshlarimizning huquqlarini himoya qiladigan departament oldiga vazifa ham qo'yilyaptiki, mana shu jamoat fondi bilan birgalikda uni amalga oshirish. Sog'inch hissi bor, ayniqsa bir necha yillar oldin ko'chib ketgan vatandoshlarimiz borki, ularning farzandlari, ularning nabiralari O'zbekiston haqida balkim tasavvurga ega bo'lmasliklari, so'nggi yillarda islohotlar olib borilayotganligidan xabardor bo'lmasligi mumkin. Mana endilikda vatandoshlar jamoat fondi aynan chet ellarda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizni o'sha madaniy, ma'rifiy tadbirlarda ishtirok etish hamda mana shu tadbirlarni tashkil etish va ushbu jarayonda yetuk mutaxassislarning borib ishtirok etishlarini ta'minlashga qaratilgan vazifalar qo'yilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Xorijda o'zbek tili, madaniyati va an'analarini saqlab qolish va rivojlantirishga qaratilgan faoliyatni qo'llab-quvvatlash. Bugun dunyoda o'zbek tili va adabiyoti, xalqimizning boy madaniyati o'rgatilayotgan yuzlab universitetlar bor desak, mubolag'a bo'lmaydi. Tuni kuninga aylaganlar qo'sh, birsin o'y paydan, birsin quyosh. İpak yo'li turizm xalqaro universiteti birinchi prorektori Juliboy Eltazarovning aytishicha, hozirgi paytda birgina Turkiya davlatining 18 ta universitetida o'zbek tili bo'limlari ishlab turibdi. Men bir 10-15 yil chetda ishlaganman-da, mana o'zbek tili darslarini chet el universitetlarida berish uchun, tilimizni, madaniyatimizni targ'ib qilish uchun o'sha vaqtda har doim bir fikrni o'ylab yurardim. Nega dunyoga yoyilib ketgan o'zbeklar diasporasi bilan ishlaydigan bir jamoat tashkiloti yo'q deb o'ylardim. Germaniyada yashagimda bu yerdagi turklarning shunchalik uyushgandan hayratga tushar edim va elchixonalari bilan o'sha jamoat fondlari bilan juda qalin aloqada ishlar edilar. Bunga havasim kelardi va nihoyat bizda mana prezidentimizning tashabbuslari bilan mana shu vatandoshlar jamoat fondini tashkil etilishi chet eldagi vatandoshlarimiz bilan katta vatan, ya'ni O'zbekiston bilan doimiy aloqalarni ta'minlaydi. Yaponiyada 5 ta, Amerikada 20 ta jamoat universiteti. Ana shunaqa universitetlarga kadrlar tayyorlab berish. Ona tilisi o'zbek tili bo'lgan va mana shu ülkemizning madaniyatini, tarixini, jihatlarini yaxshi o'rgangan olimlar bo'sh yerda ishlash kerak. Ana shunday vaziyatlarda mana shu vatandoshlar jamiyati ana shu masalalarda ham chet eldagi ilmiy markazlar, universitetlarga yordam berish kerak. Chet eldagi o'zbeklarning birinchi, ikkinchi avlodi o'zbekchani bilardi. Uchinchi avlod hozir yetishyapti, bular o'zbekchani bilmaydi. Shuning uchun ularga o'zining tarixiy vatani, ona vatani, ota yurti haqida biz tilida kerak bo'lsa arab tilida qo'llanmalar yaratib beraylik va keyinchalik buni yangi bosqichga ko'tarish mumkin. Ayniqsa bolalar uchun so'ralyapti o'zbek tili darsliklari, bizning milliy adabiyotlarimiz, musiqa asboblar, liboslar, madaniyat xodimlari, adabiyot, bizning shoirlarimiz, yozuvchilarimiz borib uchrashuvlarni o'tkazish va yana bit narsa ularning tomonidan juda ham ko'p iltimoslar tushadi, ayniqsa o'zbek tilini darsliklar. Ya'ni o'zini bolalarini o'qitish uchun ona tilidan uzilmasligi uchun biz 1000 tadan ortiq kitoblarni Qozog'iston, Rossiyaga, Amerika, Fransiyaga yuborganmiz. Lekin bu homiylarning yordamidan tashkil etilgan ko'pchilik. Endi mana vatandosh fondi tuzilgandan keyin bu muntazam ravishda tashkil etiladigan narsa bo'ladi. Bu ish tizimli har doim har yili talab darajasida borilishini ishonaman. Men o'zbek tili va adabiyoti mutaxassisi sifatida ushbu qarordan juda xursandman. Bu yo'nalishda o'z bilim va malakamni oshirish uchun yaqinda Toshkent shahrida Alisher Navoiy nomidagi o'zbek tili va adabiyoti universitetini tamomladim. O'ylaymanki, vatandoshlar jamoat fondi bilan hamkorlikda Hindistonda o'zbek tili va adabiyotini rivojlantirishga katta hissa qo'shamiz. Yurtimizning boy ilmiy, madaniy va ma'naviy merosini keng targ'ib qilish va ommalashtirish ham vatandoshlar jamoat fondining asosiy faoliyat turiga kiradi. Masalan, men 2014 yil Turkiyada ishlayotgan paytimda Adana va Istanbulni o'zbeklarning jamiyati menga aytdilarki, domla bizlarga bir kitob yozib bersangiz, Turkiston olimlari degan, o'sha
Biruni, İbn Sina'dan tartıp, Babur Mirza tartıp, Alişer Navai, Amir Timur. Bizim ballarımız umumi tasavvuru var. Lakin konkret bilim ve düşüncesi yok. İşte büyük babaları hakkında degen bir gapni aytgandan keyin ben şunu yazdım. Naşır kılındı ve bu endi nafakat Türkiye'deki, Germaniya'daki, Amerika'daki Özbeklerinin farzantları arasında bu kitap tarkatıldı. Ana şuna kadar tedbirlerini kılış gerek. Şunun için hem vatandaşlar cemiyetini yana da terakki ettiriş, rojlantırış onun işini muvaffakatli yolga koyuş için hemimiz mesulümüz ve bu yolda kuş gayretlerimizin ayamayımız. Xorijdagi vatandaşlarının chet eldagi ilmiy ve icadi, Özbekistan'daki tadbirkorlik, investitsiyaviy, ilmiy, madaniy, ma'rifiy faoliyatiga ko'maklashish. Bu quvonchli xabardan kelib chiqib, birinchi chek bizi bo'ynimizga mana tushdi. Bir hafta ichida 20 avgust kuni biz Rossiya davlatini Vladivostok, Leningrad, Xabarovsk viloyatlarida vatandaşlarımız bilan uchrashib, mana shu mustaqilligimizning muvaffaqiyatlari va yutuqlari, ulkan bunyodkorlik ishlari haqida ular bilan do'stlashib, suhbatlashib, madaniyatimizni, san'atimizni namoyish qilib, ular bilan yaqindan yana muloqotda bo'lib qaytishni rejalashtirdik va ularga o'zimizni, san'atimizni namoyish qilib, ular bilan fikrlashib qaytamiz. Fond nafaqat ijtimoiy, madaniy, ma'rifiy sohalarda hamkorlikni mustahkamlash, balki biznes va investitsion muhitning jozibadorligini oshirishga ham ko'makdosh bo'ladi. Yangi iqtisodiy loyihalarni ishga tushirish, xorijdagi vatandoshlarga ona yurtida o'z biznesini yo'lga qo'yish uchun keng imkoniyatlar eshigini ochadi. Men Lutfullo Yo'ldoshev, oxirgi 18 yil mobaynida Yaponiya va Singapurda fintech sohasi, elektron kommersiyasi yo'nalishida faoliyat ko'rsatib kelmoqdaman. Vatandosh fondining tashkil qilinishi haqidagi yangilikni eshitib juda bo'ldim. Bu tashabbus nafaqat xorijdagi vatandoshlarimizning o'zlari, oilalari, balki xorijliklarga yurtimiz haqida ma'lumot berish va ularning qiziqishlarini kuchaytirish, shu bilan birgalikda yurtimizdagi turizm sohasini rivojlantirishga katta yordam beradi deb o'ylayman. Ayniqsa fondning xorijdagi vatandoshlarining O'zbekiston hududda tadbirkorlik, investitsiyaviy, ilmiy, ma'rifiy va madaniy faoliyat bilan shug'ullanishga faol jalb qilish. Yurtimiz va umuman Markaziy Osiyoda xorij bilan tadbirkorlik, investitsiyaviy faoliyatlar uchun zamin hozir. Aminmanki, bu tashabbus albatta xorijdagi yurtdoshlarimiz e'tiborini tortadi va xudo xolasi yurtdoshlarimiz o'z sohalaridagi takliflari bilan fond faoliyatiga faol qatnashadi deb o'ylayman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Azizov Akmal Alijonovich, Namangan viloyati Chust shahrida tug'ilganman. Bir necha yillardan beri Rossiya Federatsiyasi Vladivostok shahrida tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelaman. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan ushbu qaror mustaqilligimizning 30 yilligi bayrami arafasida biz kabi xorijda ishlab kelayotgan tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan, mehnat faoliyatini olib borayotgan yoshlarga katta sovg'a bo'ldi deb o'ylayman. Ochig'ini aytish kerak, xorijdagi vatandoshlar deganda ko'z oldimizda chet mamlakatlarda mehnat qilayotgan migrant yurtdoshlarimiz gavdalanadi. Shu bois xorijiy mamlakatlar bilan migratsiya sohasida shartnomaviy huquqiy hamkorlikni kengaytirish vatandoshlar jamoat fondining asosiy faoliyat yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Shuning o'zi ham ushbu hujjat chog'lik xalqchil ekanligidan dalolat beradi. Siz yaqinda biz Turkiyadagi vatandoshlarimizga shu qaror haqida xabar berganimizda ushbu qarorni biz otog'imiz O'zbekistonga ketgan 70-80 yil bo'lgan bo'lsa, shuncha yil kutganmiz, orzu qilib deyishdi. Ko'zi yosh olishdi. Yangi O'zbekiston davrida tashqi mehnat migratsiya sohasida 10ga yaqin prezidentimiz qarorlari qabul qilindi. Fuqarolarimizni chet elga ketishdan oldin kasbga tayyorlash, xorij tiliga tayyorlash, hujjatni rasmiylashtirish, ularga munosib ish o'rni topib berish, xorijda bo'lgan paytda moddiy, huquqiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, qaytib kelgandan keyin O'zbekiston mehnat bozoriga ishga joylashtirish bo'yicha ko'p ishlar qilinyapti. Mana shu qaror o'sha ishlar navbatdagi mantiqiy davom bo'ldi. Qaror bilan bizning vazirlik mana tuzilayotgan vatandoshlar jamoat fondining mos sifatida
tasdiqlandi. Biz xorijga borganda, misol uchun vatandoshlarimiz ko'zda bir sog'inch, bir ishonch umidni qaraganda bitta gapni ko'p gapirishardi. Biz vatanimiz uchun foydalanishga tayyormiz. Lekin bizlar birlashtiringlar, biz bilan ishlanglar degan ko'p xitob qilishardi. Mana shu gaplarga javob bo'ldi bu qaror. Hozircha 34 ta xorijdagi o'zbek vatandoshlarimizga tashkilotlar bilan hamkorlik shartnomamiz bor edi. Ana shu faoliyat kengaytirish bo'yicha juda katta imkoniyat ochilib berildi hozir. Yaqinda prezidentimiz qarori bilan bizning vazirlik huzuriga 28 ta kasb-hunar markazlar berildi. Bizda hozir mana xorijiy vatandoshlarimizdan taklif tushdiki, shu yerda biz birgalikda ya'ni xorijdan o'qituvchi olib kelamiz, yangi metodik qo'llanma olib kelamiz. Shu yerda o'zida vatandoshlarimiz kasblarga o'qitish, xorijiy davlatlarga ishga joylashtirish bo'yicha birga faoliyat olib boradigan taklif chiqdi. Kasblar markazida ular joy beramiz imtiyozli ravishda. Vatandoshlar jamoat fondi bunga yordam beradi albatta. Qarorga asosan migratsiya bo'yicha hamkorlikni kengaytirish yuzasidan yana qanday ishlar amalga oshiriladi? Mana 37 diaspora tashkilot bilan birgalikda 300 ga yaqin xorijda yirik ish beruvchi bilan shartnoma tuzganmiz. Ko'plab vatandoshlarimiz xorijda korxonalari bor, o'zlari katta tadbirkorlik faoliyatini yuritadi. Ana shularni shartnoma qilish kengaytiramiz. Qaror doirasida albatta bu kelish kengayadi. Ular yangi korxonalar, yangi investitsiyalar kiritadi, yangi ish o'rni yaratadi. Albatta bu tomondan ham bu qarorda katta ijobiy natijasi bor. Qarorga asosan xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarni yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish va o'qitish shartlari O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga tenglashtiriladi. Yana bir jihat, vatandoshlar jamoat fondining vasiylik kengashiga mashhur shoir va yozuvchilar, san'at, teatr va sport arboblari, milliy madaniy markazlar vakillari, diplomatik organlar, nodavlat va notijorat tashkilotlari rahbarlari jalb etilganki, bu ham fond faoliyatining yanada samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning vatandoshlar jamoat fondini tashkil etish haqidagi qarori bu avvalo millat qadri, millat manfaatini o'ylab, millat istiqbolini ko'zlab qabul qilingan tarixiy hujjat. Tabir joiz bo'lsa, dunyoning turli mintaqalarida yashayotgan bizning vatandoshlarimizni o'z diyoriga bu samimiy chorlov. Hech qaysi qaror quruqdan quruqqa hayotga tatbiq qilinmaydi. Qarorda vasiylik kengashi a'zolariga vazifalar yuklashdan oldin uni asosi yaratib berildi. 5 milliard so'm mablag' ajratilyapti. Qancha imkoniyatlar yaratib berilyaptiki, chet eldagi o'zi O'zbekistonga talpinayotgan yoshlarni ham iqtisodiy qo'llab-quvvatlash, ham ma'naviy qo'llab-quvvatlash, keyin og'ir sharoitga tushib qolgan vatandoshlarimizni yukini yengil qilish, ularga demak, dardiga malham bo'lish, ularga vatandan turib bir mehr ko'rsatish nuqtai nazaridan barcha demak vasiylik kengashi a'zolariga iqtisodiy imkoniyat yaratib beryapti prezidentimiz. Mana shu imkoniyat mani nazarimda ham iqtisodiy birlik, ham siyosiy birlik, ham ma'naviy birlik nuqtai nazaridan biz ular bilan ham fikr bo'lsak, ham dard bo'lsak, birlashsak, men o'ylaymanki, bizni o'zga yurtlarda ko'zida yosh bilan yashayotgan vatandoshlarimiz qolmaydi va O'zbekiston o'z bag'riga oladi. Uni haqiqatda ham muhtaram prezidentimizning niyatlari nihoyat ulug'. Men o'ylaymanki, mana shu ulug' niyatni hayotga tatbiq qilish uchun, amalga oshirish uchun mana shu vasiylik kengashi a'zolari haqiqatda ham eng avvalo shaxsiy tashabbus bilan, shaxsiy fidoilik bilan ishlashlari kerak. Aslida inson qayerni makon tutmasin, ona vatan sog'inchi, bolalik bilan bog'liq shirin va beg'ubor xotiralar bir umr u bilan birga yashaydi. Bu esa yangi asos solingan vatandoshlar jamoat fondi tezda ommalashib, xorijdagi vatandoshlar bilan hamkorlikni mustahkamlashda ko'prik vazifasini o'taydi degani. Eng muhimi, xorijdagi vatandoshlarni yangi O'zbekiston atrofida yanada jipslashtirish, ona vatanga mehr-muhabbat tuyg'ularini mustahkamlash, bir so'z bilan aytganda, mamlakatimizning dunyo miqyosidagi obro' va nufuzini yuksaltirish yo'lidagi sa'y-harakatlar hamda tashabbuslarni birlashtirishga xizmat qiladi.